Assalomu alaykum, Nuromid Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Kun botib tong otayapti, umr yelday o'tayapti, beldan quvvat ketayapti. Qariyapmiz kampirov, qariyapmiz. Shirin orzu o'ylar qilib, loy changallab uylar qilib, o'zimiz yemay to'ylar qilib, qariyapmiz kampirov, qariyapmiz. Ajin tushib yuzimizga, inib xira ko'zimizga, o'xshamay qoldik o'zimizga, qariyapmiz kampirov, qariyapmiz. Yoshligimiz endi qani, aylanayim momajoni, kutib har oy nafaqani, qariyapmiz kampirov, qariyapmiz. Qildik barin uylik joylik, berdik davlat, berdik boylik, ming bor shukur bir chiroylik, qariyapmiz kampirov, qariyapmiz. Nuromad Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.